Assalomu alaykum. Begomiz biznes bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan azizlar va shubka biznes bilan shug'ullanadigan do'stlar. Navbiya rektorimizdan 5 kvadratdan ortiq shu oching va tashqari haroratda holatda. Endi mana bu biya rektorimizni ham tuxumlab yuvinchilar avjida ishlashyapti mana bu yerda ham. Kardonlar yo'q qo'yganmiz. Bu texnologiyamiz bunga keyingi videolarda baribir yana to'xtalib o'tamiz. Bu yerda ham chuvachinlar avj olib ishlab yurishibdi. Ne jarayon? Çocuklar işte yaptı. Kış tükürdü. Su hanelerde. İçliği yakışık da halesi. Evet, bu ürünümüzde. İçin kereden tuttu. Kötteler geçer var. Kuruşunuz mümkün. Rilayım, edemeyim bu. Bu texnologiyamiz daha bir jihat tushuntirib olamiz keyingi videolarda. Mana bu inkubatsion jarayonimizdagi chuvalchanglarni ko'chirish jarayoni. Mana yashillarda tayyor bo'lgan biogomizga aylantirilgan bioreaktorni ustiga yangi oziqani yashillarga solib qo'yib chiqqanmiz. Mana 3 kun bo'ldi. Buna bu joyda ham to'la yashga ko'chirilish jarayoni. Endi holatini ko'ramiz. Qay darajada kirdi ekan shu o'lchanglar. Mana. Mana zichliklar. Shu o'lchanglar shunga o'tgan. Imkon boricha mana maydalari bundan oldin shu o'lchang olingan. Yana o'tishlari yaxshi. Mana shu o'lchanglar o'tgan jarayoni. Betini açıp ko'rsatib olasiz, tagida sirop. Mana shu holatda ko'chirish jarayoniga harakat qilsa bo'laveradi. Mana shu yashillarni olib boshqa reaktorga o'darilaveradi. Va tagida 10 kun 15 kundan keyin mayda lichinkalari, tuxumlari o'tmay qolgan chuvalchanglar yana keyingi yashga yana o'taveradi. Bu inkubatsiya jarayoni raddon. 3 marta 4 marta hosil olish mumkin bu jarayonda. Qaytarib. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarimizni ko'rib boring. Yoqsa klass bosib qo'yish unutmang. Qo'ng'iroqcha tugmasi bilan. Keyingi videolarimizni yangiliklarni mana bu qo'yib boramiz. Mana bu texnologiyamizni ko'chada ham bor, tashqarida qishki sharoitda boqayotgan holatimiz. Bularni haqida ham baribircha batafsil tushuntirib boramiz. Va bizning biznesimiz qachon boshlangan, qanchadan qo'yilgan hammasini tushuntirib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizi Biogomiz Havokant kanalimizda kuzatib borishlaringiz mumkin YouTube'da ham, Telegram kanalimizda ham Biogomiz Havokant lot kirilcha harf yozsalaring chiqadi, xudo xolasi baribircha tanishib borishlaringiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Kasb qilinglar, Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar.